Assalomu alaykum Green Line hurmatli obunachilari. Mirzo Ulug'bek tumanida 4,5 sotuvli uchastkamizda sotuvda individualni stilda qurib bitkazilgan, ko'rishingiz mumkin. Juda ham zo'r elitni mahallada joylashgan. Polnostyu avtorskiy proyektda ko'rishingiz mumkin. Eshikdan kirayotgan joyimizda mana chap qo'limizda zelenaya zona va juda ham chiroyli fasadni vid. Sizlarga uchastkamizning ichki qismini ko'rsatib o'taman. Avtomatik eshiklar qo'yilgan. Eshikdan kirganda 2 ta 3 ta mashinaga navesli joy qoldirilgan, akkuratni qo'yilgan, ko'rishingiz mumkin, hozirgi yangicha stilda qurib bitkazilgan. Bu yoq tomonda mana aslan xod, bu yoqda mana navesli oilaviy o'tirgan mo'ljallangan joy, o'rtada zelenaya zona, basen plus sauna, turetskiy hammam, hamma sharoitlar bor. Bu yoqda mana letning kuxnaga mo'ljallangan joy. Ko'rishingiz mumkin, faqat sifatli narsalardan qurib bitkazilgan uchastka. Uchastkamizning orqa tomonidan fasadni vid. O'rtada zelenaya zona. Bu yerda mana basen. Bu yerda mana общий санузел. Bu mahallani ko'pchilik biladi, juda ham zo'r infrastrukturasi razvitiy joyda joylashgan. Bu yer tomonda mana to'g'ri televizor qo'yib, divanchiklar qo'yib o'tirgan mo'ljallangan joy. Bu yer mana ko'rishingiz mumkin, ruska vanniga o'xshab qilingan. Bu yerda mana sauna. Harbiy firmasiniki juda ham yaxshi narsalardan qurib bitkazilgan. Bu yerda turetskiy hammam. Bu yerda mana общий санузел bor. Ustunli tomoni, eshik ko'chaga ham qaragan, ko'cha tomonlama ham kirsa bo'ladi. Uchastkamizda 6 ta xona, 2 ta katta xol va plus podval polnostyu splashino qilingan. Podvalda ham 4 tacha xona bor. Sizlarga mana uchastkamizning ichki qismini ko'rsatib o'taman. Eshikdan kirganda bu yoq tomonda mana katta xol, lyustralar ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli qilingan, katta-katta oynalar qildirilgan, oilaviy o'tirgan mo'ljallangan joy. Chap qo'limizda mana kuxna akkuratni qo'yilgan, kuxnaning oynalari ko'chaga qaragan, yosh bolalar o'ynayotgan bo'lsa ham bemalol shu yerdan kuzatsa bo'ladi. Plus sizlarga boshqa xonalarni ham ko'rsatib o'taman, oyog'imda bahila ahamiyat bermaysizlar, zuv chiqyapti. Bu yerda mana katta zal. Oynalar ko'cha tomonga qaragan, havo aylanishi, quyosh tushishi hammasi hisobga olingan. Atapleniya, tepli pol, hamma eng kerakli sistemalar qo'yilgan. 2-chi etajga va podvalga tushadigan lestnitsa. Bu yerda общий санузел. И плюс 1-chi etajda родительский спальня. En sifatli narsalardan qurib bitkazilgan sizlarga mana uchastkamizning 2-chi etajini ko'rsatib o'tamiz. 2-chi etajga chiqqanda ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli, o'rtada katta xol. Bu yoq tomonda mana bitta roditelskiy spalniya joylashgan. Ichida o'zini sanozel garderobi bilan. Bu yoq tomonda mana garderobga mo'ljallangan. I plus bu yerda mana sanuzel. Keyingi xonamizda kabinetga mo'ljallangan, sotib oladiganlar o'zingizlar to'g'rilab mo'ljallaysizlar bitta xona. Ranglarni ham ko'rishingiz mumkin. Juda ham to'g'ri tanlangan, odamni ko'zini charchatmaydigan yangicha stilda qurib bitkazilgan. O'rtada общий санузел, chap qo'limizda teng qo'limizda детский спальня joylashgan. Bu qizlarga mo'ljallangan детский спальня. O'rtada общий санузел. И плюс bu yoq tomonda mana o'g'il bolalarga mo'ljallangan спальня joylashgan. Sizlarga uchastkamizni patronni ko'rsatib o'tamiz. Podvalga tushganda o'rtada katta xol, lyustra qo'yilgan uje. Birinchi xonamizda kachelniga mo'ljallangan eng sifatli yaxshi sistemalar ishlatilgan qurilishdi. Podval ham polnostyu visokopotolochniy qilingan, bu yerda ham atelye joy qoldirilgan, plus bu yerda mana ya'ni bitta oilaviy o'tirgan mo'ljallangan xona.
Sizlarga finalni vidgi uchastkamizni ko'chadan fasadni videoni ko'rsatib o'tamiz. Finalni vidgi uchastkamizni orqa tomonidan fasadni videoni ko'rishingiz mumkin. Bitta katta oila yashashi uchun hamma shart-sharoitlar qilingan, ko'rishingiz mumkin. Bassen, sauna, hamma narsa bor. Narxini 640 ming dollarga narxlaymiz. Narxlari kelishiladi. Pastda nomerlar qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat. Xayr, sog' bo'linglar.